garden. Garden sözünün manasını bilir mi deyle? Garden degani bog' degan ma'noni anglatib, biz o'sha hamma bilgan mashhur Toshkent City'nin garden uylariga keldik o'rtoqlar. Mana bu yerga bir baho berib qo'yasizlar. Bu yerda mana bolalar o'ynaydigan bog'cha ham bor. Chap tomonimizda esa maktab bog'cha ichida. O'rtoqlar, salqingina kechqurun bemalol aylangan chiqsangiz bo'ladi. Endi sizlar bilan uyimizni ko'rsataman. Ketdik. Bugungi sotiladigan uyimiz 8-chi qavatda joylashgan bo'lib, shundan manzara ko'rinib turadigan zo'r joyda. Qani ketdik. Wow, wow. Uyimiz ana podyezdga kirib o'rish, mana buni katta xol, mana bu katta oynasi bilan bitta ko'rsatib qo'ying. Qani ketdik endi liftga chiqamiz. Liftga chiqib 8-chi qavatga ko'tarilamiz. Mana 8-chi qavatga ham chiqib oldik o'rtoqlar. Wow, mana podyezdi o'zi ham bir nimadirlar deyapti, mana yengil ekan. Ko'rishdi bo'tdi. Bo'tdi katta-katta eshiklarni orasi bir 4 metr 5 metr farq qilyapti. Ana eski domlarga o'xshab, yonma-yonda eshikni ochsangiz tegib qoladigan emas. Qani endi ichkarini ko'ramiz, keldik. Bismillah. Wow. Сразу кроворшты ойна. Өзіңізге қарап кіріп кетесіздер. Қане. Кеуре. Ортала мына кроворшты мебельдері. Мына стройный мебельдер. Халақ бермейді. Шұнда келесіздер, курткаларды, палталарды, басқаны іліп қоясыздар. Болды. Еңіл ашылыштары ham. Деволлар мына обой, худди бір матога ўхшаб қилинган ең охирги стильдаги обойлар ёпиштирилган. Расмлар ўзгача Пикассо чизганми, билмайман буни. Vashe, zo'r turib uyga mos bo'lib, ishlarining rangi, sachtanalari zo'r tushgan. Bitta atmosferaga baho berasizlar. Bu uyim o'rtoqlar, Afterski proyekt asosida ta'mirlangan. Uyimizning maydoni 55 kvadrat metrni tashkil qiladi. O'rtoqlar, oshxona bilan zalimiz studiyaviy uslubda qilingan. Mana, baho berib qo'yasizlar bitta. Kuxnamizga, duxovka, gaz, hamma narsa tayyor. Bu yerda ovqat tayyor bo'lgandan keyin ovqatlanib bemalol o'tirsangiz bo'ladi. Endi yoz paytida deyolmayman, kuz paytida bemalol mana manzara bilan ovqatlanib o'tirsangiz bo'ladi. Endi yozda ana mana issiq. Hozir konditsionerdan boshqasi yordam bermaydi. Shunga yopib qo'yamiz, chunki siz ketyapti odam. Mana lustralarga alohida baho berib qo'yasizlar, shunda ovqatingiz tushib turadi takon. Tepada lustralarga ahamiyat berib qo'yasizlar. Mana charchagan paytingizda o'tirib televizor ko'rsangiz bo'ladi. Shunaqa. Bu uyimiz xullas yosh oilalarga, yosh yangi bo'ladi, bir 3-4 kunlik o'sha oilalarga mo'ljallangan o'rtoqlar. Endi asosiy joyga yetib keldik. Spalniyani tanishamiz, qani ketdik. Voy, spalniya voy. Fantaziyalarim ishlab ketdi. Bitta baho berib qo'yinglar o'zingizlar. Bitta. Wow. Mana o'rtoqlar ko'rib turganingizdek, konditsionerim zo'r joyga joylashtirilgan ekan, urmaydigan, o'zingizni ko'rmaydi. To'g'ri devorga ketib, xona bo'ylab aylanib yuradi muzdek havo. Mana bu yerda ayollar uchun takoy bo'yani make-up qilib o'tiriladigan joy. Juda bir akkuratni, chiroyli dizaynda qilingan ekan bu ham. Ranglari boshqalari sachtaniyada chutki ishlangan. Mana bu yerda bu garderobning shkaflar. Hammasi Oxidlari ham ketmagan hali yengina. Ko'rib turganingizdek, katta-katta shkaflari. Bemalol. Bitta zo'r tarafini aytaymi o'rtoqlar. Zo'r tarafini. Keling, yaqinroq keling, yaqinroq. Mana bitta manzarani ko'ringlar. Mana qayerda joylashganini bildinglar. Shunaqa. Ovoz ham chiqmaydi qizig'i. Ko'pchilik Toshkent City, voy shovqin, shovqin, shovqin deydi. Yo'q, shovqin emas. Mana romlar umuman shum o'tkazmaydi, chang ham o'tkazmaydi. Mana shu yerda baqir-chaqir to'polon bo'layotgan bo'lsa ham ovoz eshitilmaydi. Sizlarni ham ovoz tashqariga eshitilmaydi. Qizig'i shunday. O'rtoqlar, yuringlar. Endi yana bir asosiy joy bilan tanishtirib o'taman. Spalniyadan keyin kerak bo'ladigan joy. To'g'ri joylashgan, ko'rasizlar. Bu vannani zona qutlanglarda vannani chiroyli joylashgan kafillari ham zo'r sachtanalari mebellari ham oxirgi shu yangi dizaynlarda qilingan shunaqa gaplar
Xullas o'rtoqlar, ma'lumot uchun pastda raqamlarni qoldiramiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu uyimiz bemalol telefon qilib, to'liq ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.